Assalamu alaykum dadajon, yaxshi yotibdingizmi? Va alaykum assalom, oppoq qizim, rahmat, o'zing yaxshi yotib turdingmi? Ha. Rahmat. Dadajon, nega siz meni oppoq qizim demaysiz? Yuz qo'llaring yuvmabsan, sochlaringni qara, kiyimlaringni qara. Aynaga sen yuzing bir bor ko'r. Hozir dadajon, yuz qo'llaringni qara. Yaxshi. Dadajon, endi oppoq qiz bo'ldimmi? Sochlaringni taramoqchisan ku, qizim. Dadajon, endi oppoq qiz bo'ldimmi? Barakallah, mana endi oppoq qiz bo'ldim, oltin qizim. Bolalar nima uchun dadasi Shiringa oppoq qizim demadi?